Assalomu alaykum hammaga. Tuzumizlar yaxshimi oldinglar? Men ham shuncha yurib-yurib endi boshimni yuganimda ko'cha oppoq qordek qizlar hali ham yog'adi. Shunaqa qor yaxshi ko'raman, shunaqa yaxshi ko'raman. O'zi ana kuni aytayotdim. So'rashganda sizga yomg'ir yog'adimi deyishganda yo'q, menga qor yog'adi deyotdim. Shunaqa niyatim xoliski, mart oyining o'rtasida ham mana Allohdan menga podarka mana shu qor yog'dirib beradi. Şuna xursan buldum. Xullas kuningiz yaxshi o'tsin. Tutgan ro'zangiz qabul bo'lsin. Iloyim. Men ham ro'zaman, kechibdi. Asabimga tegib yozibdi. Ha, anaqa ro'za tutish ham yuplamabsan deb tanimayman bo'lmasa. Kecha mazam yo'q tutolmadim deganimga shuni qiyoz yozibdi. Bilmadim, savobidan manikidan olmoqchi bo'lganmi, hayronman. Xullas kuningiz yaxshi o'tsin. Men esa ko'chaga ketdim. Yani çıkıp aldık. Hazır hamur çiğ ket var mı? Son falan alışken. Hep son aldık yapışken. Size insan kıladigen oylelen rohatı ucu tayyar. Adminim ki yazmayla. Da kalısı ki yeni sefer yine kıladigen bose ya bize sizinle yeni etemiz. Üçen çoğun kim yetmiyor kıyam bose. Hapı bu meyle. Ucu insan kıladigen oylelen hapı tayyar. Hozir olib borib tashab kelsak bo'ldi. Qizlar, men hozir bir juda ham bir katta ish qilyapman. Da? Samarqandli oilasi bilan turarkan. Yo'q. Ha, bo'ldi, beraman. Juda ham bir katta ish qilyapman. Orqangda somsani hidi gupillab chiqib tursa-yu, lekin yomasan. Zo'r bo'lsa kerak-a, qanaqadir anu. Sabır qilib dedi. Shunaqa nerv ichib qolaman, shunaqa nerv ichib qolaman. Kim telefon qilsa ham ko'tarayotganim yo'q, chunki hozir menga bitta gap kam, ikkita gap ko'p. O'shaning uchun iftorlikdan keyin gaplashamiz. Hozir 1 minut. Bitta bozorlik qoladi, shuning keldik. Assalomu alaykum, tuzamiz. Qizlar, qornim ochib, boshim aylanib, mashina yo'lga bo'y chiqib ketib qolaman. Mashina urib ketdi. Qochib ketganiga nechchi? Gapirmanglar, urib ketvardi. To'xtagani ham yo'q. Voy, yomon bo'ldi. Mayli, o'zingiz sog'siz-ku. Chiqib zo'rmayapti ish qilib. Tursin edi. Qo'lim aradi. Hozir bir 10-15 minutdan keyin shu shok va stresdan chiqqanizdan keyin bilamiz, ungacha bilib bo'lmaydi. Gips qilasanmi qo'limni? Ne o'nga. Hozir qizil bo'ladi, siz o'nga yurasiz. Ana endi ham mashinani haydashingiz kerak. Hozir qo'limni ishlata olmayman. Mashinamga shunaqa urdi bakoy bilan jizdan to'kuradi-yu qo'linglarni shunaqa bo'ldi deb prem mashinadan uchib ketdi deb. Mayli endi sinmagan bo'lsa bo'ldi hozir. Oxirgi ehsonni tashab ringan qilgani boramiz. Qo'lim. Kameramni o'chirib boring.